Salom dostum. Bilmas bilar YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Eng foydali videolar bizning kanalda. Shuning uchun like bosib, yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Men esa boshladim. Xo'sh, siz Allohni sevgan bandasimisiz? Nimaga deganda ham Alloh ham kechirimli bandalarini yaxshi ko'radi. Bugungi testimiz shu haqida. Test: siz kechirimli insonmisiz? Sizni xafa qilishdi, qattiq ranjidingiz, ko'z yosh ham to'kildi. Endi qarangki, o'sha dilozor uzr so'rab o'tiribdi. Xo'sh, siz kechirimli insonmisiz? Testimizni ishlang va maslahatimizga quloq tuting. Sizga beriladigan savollarga javob berib boring va videoni oxirgacha tomosha qilsangiz, siz kechirimli insonmisiz yoki yo'qmi, buni bilib olasiz. Demak, davom etamiz. Tiqilinch avtobusdasiz. Yo'lovchilardan biri oyog'ingizni bosib olsa. Taqdir ekan, ko'ngil qo'yganingiz bilan ayrildingiz. Oradan 1 yil o'tgach u sizni to'yiga taklif qilsa. Yangi ishga kirish uchun suhbatga bordingiz. Qarasangiz, bir paytlari sizni qattiq ranjitgan dushmaningiz rahbar. Qanday yo'l tutasiz? Tasodifan eski qadrdoningiz bilan ko'rishib qoldingiz. Qariyib 5 yildan buyon u haqda hech qanday ma'lumotga ega emasdingiz. Yaqiningiz, deylik umr yo'ldoshingiz, sizning nomingizga kelgan maktubni o'qsa, tilingizga ko'chuvchi birinchi jumla: oila a'zolaringizdan biri juda ko'p pul sarflayotganingizdan achchiqlansa, nimani kechirishingiz qiyin? Qachonlardir ko'nglingizni og'ritgan kishi sizdan uzr so'rasa, siz bilan munosabatlari sovuqlashgan insonning boshiga tashvish tushsa, xayolingizga qanday fikr keladi? Qalbingizga ozor yetkazganlarga qarata nima deysiz? Endi esa javoblarni va natijalarni aytib o'taman. Agar siz 10 baldan 17 balgacha yig'gan bo'lsangiz, kechirish hech qachon siz uchun kimnidir af etish juda mushkul masala. Yolvorib uzr so'rashsa-da kechirishingiz amri mahol. To'g'ri, jahlingiz chiqqanda asablaringizni jilovlab, odobli kishi qiyofasiga kirasiz. Ammo bu bilan bor g'azabni ichga yutasiz va ikkinchi shu odam bilan duch kelmaslikni istaysiz. Ammo bu hayot tasodiflarga boy. Maslahat: sizni ranjitishdimi? Yaxshi so'z bilan xafagarchilik sabablarini tushuntiring. Shunda vaqtida muammodan xalos bo'lasiz va bor alamni ichingizga yutib asrab yurmaysiz. Dilingizga ozor bergan kishi bilan aloqalarni ko'zni chirt yumib uzib ketaversangiz, butunlay yolg'izlanib qolishingiz xavfi bor. Agar siz 18 baldan 24 balgacha yig'gan bo'lsangiz, qadam-ba-qadam dilozorlikdan avvaliga ruhan qiynalasiz. Nega, nahot kabi savollar ichida qolasiz. Keyin yaralarni davolashga kirishasiz.
erişesiz. Bu yolda dilozorga bor alamingizni to'kib solishingiz ham hech gap emas. Shu bosqichdan o'tsangizgina xafagarchilikka sabab bo'lgan voqeani xotirangizdan o'chirib tashlab, munosabatlarda yangi sahifa ochasiz. Maslahat: shu tarzda davom eting. Axir bu taktika sabab siz jafokashga nisbatan ko'nglingizdagini saqlamaysiz va uni ayblashga kuch sarflamaysiz. Faqat hammasiga oydinlik kiritish bosqichida hissiyotga haddan ziyod berilmasangiz bas. 25 baldan 31 balgacha yig'gan bo'lsangiz, munosabatlardagi katta va kichik tushunmovchiliklar sizni osonlikcha chetlab o'tadi. O'cholish, jahl qilish xayolingizga ham kelmaydi. Aksincha, dilozoringiz uchun o'nlab sabab topasiz va hatto hamma aybni o'z gardaningizga ham olasiz. Kechirimliligingiz himoya vositangiz, chunki yo'qotishlarga yo'q odamsiz. Buning ustiga yer yuzida pastkash odamlar yo'qligiga ishongingiz keladi. Maslahat: inson kechirimli bo'lishi kerak albatta, ammo sizni ko'ngli bo'shligingizdan hadeb foydalanaverishlariga yo'l qo'ymang. Ayniqsa tuyg'ular haqida gap ketganda. 32 baldan 40 balgacha bir qarashda kechirgandek, ammo so'z va amallar orasida chegara qurgansiz. Qanday deysizmi? Odob yuzasidan kechirasiz. Chunki bu sizga bolalikdan tarbiya, jamiyatda qabul qilingan me'yorlar ta'sirida singdirilgan. To'g'ri yo'l tutish borasida boshqalarga o'rnak bo'la olasiz, biroq harakatlaringizda nomutanosiblik bor. Ich-ichingizdan sizni xafa qilgan insonni tanobini tortib qo'yishni istaysiz. Maslahat: aslida nimalarni his qilyapsiz? Shunga oydinlik kiriting. Ko'nglingizdan kechayotganlarni sizni xafa qilgan kishiga ayta olmasangiz, kundaligingizga yozing. Unutmang, hech kim bilan majburan munosabat qura olmaysiz. O'rtadagi jarlikni katta kichikligiga qarab bir qarorga keling. Xo'sh do'stim, siz necha ball yig'gan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xo'sh do'stim, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Kommentariyadagi manzil orqali esa Telegram kanalimiz o'tib qo'ying. Sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.